Simmetriya bu shakl yoki predmetning ikki tomoni bir-biriga teng va mos bo'lishidir. Agar shaklni o'rtasidan chiziq bilan ikkiga bo'lganda, ikkala qismi bir xil chiqsa, u simmetrik deyiladi. Bu chiziq simmetriya o'qi deb ataladi. Tabiatda kapalak, barg va qor parchalarida simmetriyani ko'rish mumkin. Simmetriya matematika va san'atda go'zallik hamda tartibni ifodalaydi. Simmetriya buyum va shakllarning muvozanatli joylashuvini ko'rsatadi. Ko'plab geometrik shakllar, masalan, kvadrat va to'g'ri to'rtburchak simmetriyaga ega. Aylana cheksiz ko'p simmetriya o'qlariga ega bo'ladi. Simmetriya yordamida rasm va naqshlar chiroyli qilib chiziladi. Boshlang'ich sinflarda simmetriya bolalarning kuzatuvchanligi va tafakkurini rivojlantiradi. Simmetriya atrof muhitdagi ko'plab buyumlarda uchraydi. Inson yuzi ham taxminan simmetrik tuzilishga ega. Shaklni burganda yoki akslantirganda o'zgarmasa, u ham simmetriya hisoblanadi. Simmetriyani aniqlash uchun shaklni o'rtasidan buklab ko'rish mumkin. Simmetriya tushunchasi tartib, aniqlik va uyg'unlikni anglashga yordam beradi.